Safar Makroga olib kirsam bo'ladimi? Aka, magazinga olib kirsangiz bo'ldi. 60 000 yo'qmanda. Qayerda? Dildora Sivas. Qizil ham yona olmayapti. Qayerga boryapsiz? Biza Yangi O'zbekiston ketamiz, hozir konsertimiz bor. Kelinglar. Mana, Faxriy, Ha. O'rgan. sen bilarsan. Very good. Good. Qayerga ketyapsizlar? I don't understand. To'g'ri, They to'g'ri. look like a glass, of course. O, Mana. Real yoki Barsa? O'pib olaymi? Faxriyor aka. Давай, давай. Kelinglar. Tayyor. Давай yumshoqqina. Yumshoqqina do'mboqqina. Pank. Klipimizni Farina opani ham qo'shinglar, a? Kliplaringlarga bo'ldi, hozir telefon qilinglar, tez qo'shinglar. Men Faridani aytishmoqchi. Bir marta Borib kelinglar. klip o'ynab endi nima? Borib kelinglar. Qayerga? O'zimizmi? Makro. Siz kirmaysizmi? Ma keldi, tushmayapsizlar-ku. Sen kirasizmi? Ha? Okay, let's go. Naryoqdan tush. Naryoqdan tushamiz, tush. Naryoqdan tush. Naryoqdan. Tez. Chiq, qayerdan tushasiz? O'zagi bekor. Voy xudoyim. Oo. Hello, salom, qattasiz? Biza Makroga keldik. An tarafdamiz, nima edi? Rayhon taraf. Rayhon nima edi bu taraf? A, Yangi O'zbekiston ketish yo'li bor, trassa o'sha. Salom, vau, Dildora opa, nima Dildora opa? Tushing. Javob bering. Ko'zing tegib bor, qanaqadir. G'alati Qilgan. ko'ryapti. Da. Qayerda tushadi? Aha. Ha, bizada Hamid ham bor. Uxlab turgan odamlar. Aka qolib ko'radi. Bu yoqda Anvar aka. Hormila. Hormila. Xo'rmila. Ras ras. Ko'chaga chiqsam Salom, salom, taksi qalaysiz, yo'q. qalaysiz? Zo'r. Qalaysiz, nechinchi yil Faxri? 2007. Hamid bormida? Shu yerda Hamid. Bugun kelib nima? Kelib chiqadi, kim qiladi прямой soat Rayhon 7 da. emasmi? Bilmadim. Ana. 7 da прямой uchiramiz, уже konsertga chiqish vaqti bo'lib qoladi. Salom, Faxriyor aka. Nima? Fariska? Fariska nima edi? Fariza mana. Qarang, ana Farizika. Ana. Faxriyor qaramaydi, Dildor qarayapti bor. Dildor o'ldirishni qarayapti. Farzika.